assalomu alaykum hurmatli otabek toshfulotov youtube kanali kuzatuvchilari bizni ijtimoiy tarmoqlarda qo'llab quvvatlab turgan aziz insonlar demak bir biogums biznesiga ham bir qaytib olaylik a ancha bo'lib qoldi demak biogumusga e'tibor qaratmay qo'ydik chunki to'y sezon deymizku to'ylar mavsumi boshlangan klientlar bor yo'q emas xudoga behisob shukur chuvalchanga ham ham lekin <coughs> demak bugun biz qayerdamiz o'zimni opamni xonadonida ham shu ishni tashkillashtirib berganman e, ikki tona биогумсga zakaz olgandim shu opamni biogumusidan sotib beraman beramanmi degan ma'noda kelsam yo'q hali yaxshi tayyor bo'lmagan ekan shu chuvalchanglarimizni mana e, umumiy holati bilan sizlarni ham bir tanishtirib o'tadigan bo'lsam yomon emas mana ko'rganingizdek chirigan olmalar bor pomidorlar bor boshqa deganday mana chuvalchanglar ko'rinyapti mana urug'lir yotibdi yomon emas chuvalchanglar yomon emas yaxshi umumiy holati yaxshi nu degan tarafi bor demak suvi qaysidir ma'noda suvi yoki boshqasi juda yaxshi bo'lmaganligi uchun bir tomonga to'dalanib qolgan mana qarang suv ozroq sergab qolganligi uchun suv sergab qolganligi uchun chuvalchanglar mana qo'shilib ko'payish e, jarayoni davom etyapti chuvalchanglarni qo'shilish jarayonlarini ko'ryapsiz mana ayni salqin bilan chuvalchanglar rosa ko'payadigan rosa bolalaydigan payti mana beldagi belbog'larini qarang urug'lar urug'lab yotibdi keyin ma'lumot o'rnida <laughs> yana bitta narsani aytib o'tmoqchimanki birodarlar <laughs> bizdan o'sha biogumus xarid qilgan opamiz bilan kecha demak gaplashganimizda bitta narsaga amin bo'ldimki men yuborgan chuvolchanglarim aytaylik nima qilibdi Gallandiya davlatiga ekspertiza xulosasi uchun yuborilib laboratoriyadan o'tib e, ijobiy xulosa e, bilan kelgan allohga behisob shukronlar bo'lsin e, ijobiy xulosa bilan kelgan va e, o'shani evaziga hozir 27 avgust sanasida ya'niki bir haftacha oldin demak e, biogumusga e, demak baqlajon o'simligi ekilibdi natija zo'r deyapti xudo xohlasa kokos bargiga qaraganda e, biogumusda rivojlanish juda yam yaxshi otabekjon deb juda davolim bo'ldi o'shani evaziga bo'lsa kerak yana ikki uch tonna yubororing deb aytaylik buyurtma berdila xudo xohlasa endi ana o'zimda yana bir yigirma o'ttiz tonnacha bor o'shandan ishchilarni topib elattirib xudo xohlasa uch to'rt kuni ichida yetkazdiramiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar qishloq sharoitida ko'rib turganingizdek har qanday chiqindi e, musurlarni organik e, ozuqaga aylantirib mo'maygina daromad topish biznesi chuvolchang yoki biogumus xarid qilish istagida bo'lganlar bemalol murojaat qilaverasizlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar hammaga rahmat